Serhas. Vay kızım. Vay tuğa bakıldım. Saat 9 buldu. Vay ula şeyini kara. Tör oninde. Oye, Tör. oye. Nümen koyu. Vay tuğa bakıldım. İşge var mıysa mı? İşte bugün var mı işte? Tuğa bakıldım. İşgeyen var mı boladı mı? Arzım ya aylık ya ertelepten keç keç işleyemem. Var mıyım ben? Uyda oturamam. O beni kara ertalaptan gitti işge ya. Mehnetkâr tüm miydi ya? Bunu işi ozamaz. Bozorda tit getiradı ya. Harit kıladı hamasını, haridorlarını kütü aladı. Biradı, sotadı. Oye, opam mehnat uchun yaralgan. Ammam bo'lsa dam olishim kerak. Dam olish uchun Qarangi. yaratilganman. Gap ko'paytirma. Dur, ishga bormasak, hovlilarni supurib, hamma yoqni yig'ishtirib, chiroyli qilib qo'y. Bugun sovchilar kelar. Kimga? Qo'y, ha kimga bo'ladi? Senga-da, menga bo'ladimi, tavba qildim. Opamgami deb o'ylabman-da, oyi. Opam bechoraga sovchi kelmaganiga ancha bo'ldi. Uni ham baxtini bersa. Xudo xohlasa, ikkalangni ketma-ket to'yini qilib, rohat qilib oyog'imni cho'zardim bolam. Voy, oy jonim, o'zimni. Shu opam meni yo'limni to'sib turibdilar-da. Voy. Jinna, nega to'sadi? Opang, bilsang agar. Agarda sinimni tengi chiqsa, oyi meni kutmasdan uzatveringlar degan. Bildingmi? Hazırlaştım oye, hazırlaştım. Hazırlayın kursun. Şunge şunca mı? Oy bolam, otom yaxşı. Kana nima derken siz dedim. Töre dengesi. Kulüşü bile sansa. Magazinge borup narsala op ki. Dasturxonga bu narsa koyuş gerek ki akır. Olen keladi. Oye, ozi kim ekan o'sha sovchilar? Kim biladi endi, kelsa ko'ramiz de. Dugonam xafa bo'lma. Sovchi yuboraman dedi. Gaplashamiz de, kelsa bo'ladi. Demak, yo ajrashgan yoki itdan battar kambag'al bo'ladi. Hech narsasi bo'lmaydi. Yaping ko'rsin sana bolam. Nima? Siz jama boy badavlatmidiz? Endi oyi. Sana shu fe'ling bo'ladigan bo'lsa tushgan joyingni o'tdek kuydirasan san hali. Bilib olgin. Avval turmushga chiqay, ana undan keyin ko'ramiz yondiramanmi, kuydiramanmi. Tur endi. Bo'pti, tur. Yuraqqa tezroq. Nima qilib bo'lsa ham opamni birinchi uzatishimiz kerak. Baribir opamda rahmim keladi. Ustidan kulsam ham yaxshi ko'raman uni. Avval men uzatilsam, ancha cho'kib qoladi bechora opam. Shu sal chiroydan siqqanda, Xudoyim, opaginamni. Mayli, hammasi yaxshi bo'ladi. Opajon, bu o'g'lingiz necha yoshlar? Qayerda ishlaydilar? O'g'lim 32 yosh. Ishxonasida qisqartirishga tushib qolgandi. Hozir kira qilib tirikchilik qiladi. Endi yashiradigan joyim yo'q. 2 yil turmush qurib ajrashib ketdi. Lekin bolasi yo'q. Ha, nima, kelin yomonmidi? Yo'q. Men birovni bolasini yomon deyishga haqqim yo'q. O'g'lim azgina yuvoshroq. Menimcha shu kelinga yoqmadi shekilli. Ha, kelinim, sal pishiqroq bo'ling. Og'zingizda luqmani ham birovga ildirib ketmang. Boshqalarni qarang deb ko'p urishardi. Nima? O'g'lingiz shunchalik bo'shbayo yigitmi? Bolam birovni haqqidan qo'rqadigan halol yigit. Hozirmas.
bolam. Mana, ko'ring. Bolam oydekkina, lekin shunday bolamni baxtga o'xshamaganiga kuyib ketdim. Ikkala akasi ham baxtli, alohida-alohida yashashadi. Opamda ikkita qiz bor. Kattasining yoshi 30 da, kichigi 24 da. U hamshira. Qaysi biriga deb keldingiz endi opajon? Endi kattasi sal tengqur ekan. Agar ajrashgan demasanglar, kichkinasini ko'rsam maylimi? Tushunarli. Mayli. Hozir chaqirib kelaman. Oli, shu yerlardan yering. Oli, oli, dasturxonga qaray. Kichigini so'rab, ko'rini og'ritib qo'ydim shekilli. Onasi g'alati bo'ldi-da. Avval kattasini ko'ray desam bo'lar ekan. Lekin daraklagan ayol kattasi sal xunukroq, yuzida dog'i bor degandi. Kichkinasini shiringina degandi-da. Voy xola, keyin nima bo'ladi? Men qo'rqaman. Kira olmayman xola, qo'ying, kerak emas. Ey qiz, sen gapimga kirgin, hammasi yaxshi bo'ladi. Shunaqa qilmasak bo'lmaydi. Xola, o'ylab gapiryapsizmi? Oyim nima deydilar? Oyinga o'zim tushuntiraman hammasini. Xola, nimani tushuntirasan? Ha? Nima ishlar qilyapsan sen o'zi, o'lmaydi? O'ylaysanmi yo'qmi? Axir u yigit uylangan ekan. Uylangan yigitga shuni ravo ko'rding. Yulduzni so'rasa ham boshqa gap edi. Opajon, iltimos. Shu safar meni gapimga kiring. Keyin xursand bo'lasiz, mana ko'rasiz. Hozir charosni ko'rsa, yopishib oladi shu qizingizni bering deb. Nimasiga xursand bo'laman? Mayli, hozir charosni ko'rsin. Sovchi ketsin, keyin gaplashamiz. Ish qilib bir baloni boshlamasang bo'lgani. Sen pismon. Yoshligingda ham pismayib bir balo ishlarni boshlarding. Tan oling, opajon. Ha, boshlagan ishim har doim xayrli bilan tugardi, to'g'rimi? Bo'pti. Maqtanma. Kutib qoldi. Jiyaningni olib kir. Keyin ko'ramiz. Xola? Nima xola? Men kirmayman. Bo'ldi, umuman kirmayman. Voy, nima deganing kirmayman? Tura oldimga tushay. Tur. Xola, qo'y. Tur dedim senga. Keyin ko'rasan, yo'rir. Qanaqa qiz bu? Xush kelibsiz. Xush kelibsiz. Xush kelibsiz. Kattasi turib, kichigini so'raganimga xafa bo'ldingizmi, opa? Yo'q. Nega unaqa deysiz? Qizi bor uyga shoham, gadoyam kirib keladi. Taqdir o'xshasa bo'ladi-da. Baraka toping, opa. Ba'zi xonadonlarga qizini so'rab borsam, ajrashgan o'g'lingizga meni qizimni so'rab keldingizmi deb haydab yuborishadi. Yulduzxon, ke, kira qol qizim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ay, baraka toping. Voy, aylanay.
Oy, muncha shirin qizsiz. Oy, ko'rib o'zimni yaxshi ko'rib qoldim-a. Shunaqa, ko'rdingizmi? Ham meni jiyanlarim ko'rsa ko'rgidek, opa. Haligi nima deyishga ham hayronman. Men katta to'y qilishga qurbim yetmaydi. Kichiroq qilib, eskicha to'y qilib tushiramizmi deb o'ylagandim. Lekin bu oydek qizingizga katta to'y qilmasak xafa bo'lmasmikin? Voy, nima yunaqa deysiz? Nimaga xafa bo'ladilar? Baxt katta to'yda emas-ku, to'g'rimi? Avvalo, 2 yosh ko'rishsin, gaplashsin. Ana undan keyin bir gap bo'lar. Opam ham beva ayollar, ko'rib tursiz. Bizga ham shunisi ma'qul. Unaqa katta dang'illama sep qilishlariga ham unchalik qurbi yetmaydilar. Bizga ham ma'qul. Agar kichkina to'yga rozi bo'lsanglar, sizlardan hech narsa kerak emas. Ha, mebellarni ham o'zimiz olamiz. Mayli. Ko'raylikchi. Birga bo'lar, keyin maslahatlashamiz. Avval yoshlar ko'rishsin, uchrashsin, gaplashsin. To'g'rimi, opajon? Tushungan oila ekansizlar. Rahmat sizlarga. Bo'lmasa, bolamni vaqtiga qarab uchrashuv kunini aytib yuborarman. Qani, iloho amin. Bolam Sanjar bey bilan Yulduzxonni, Yulduzi Yulduziga to'g'ri kelib, ilohim to'ylar qilib baxtli bo'lishsin. Amin. Aytganingiz kelsin, opajon. Ilohim aytganingiz kelsin. Xola, hazillashyapsizmi? Nima, siz uchun meni hayotim o'yinchoqmidi? Sen xo'p deginchiyan. Keyin menga rahmat aytasan o'zing. Axir qanaqasiga xola? Miyamga hech sig'dirolmayman gapingizni, xola. Bu yog'inichi. Men bilan pochchangga qo'y ber, bo'ldi. Opa, boshida men ham ko'nmadim. Lekin o'ylab ko'rsam, xolam to'g'ri gapiryaptilar. Balki o'ylab ko'rarsiz, keyin yaxshi bo'lib ketar. Ha? Charoz. Axir bir umr qarg'ishdagida qolasan-ku, singlim. Jigaring uchun zahar yut deyishgan, opa. Mayli, zahar bo'lsa ham siz uchun yutaman. Do'sting uchun deyishgan, singlim. Jigaring uchun emas. Jigar do'stdan ham yaqinroq bo'ladi-da, opa. Oyjon, nega siz jim o'tiribsiz? Qizim, shundoq ham seni taqdiringni o'ylab siqilib ketdim. Sening-ku erga tegib ketar. Endan keyin bolam, seni hayoting nima bo'ladi? Kimga suyanasan? Menga yolg'on bilan suyanadigan yelka kerak emas, oyijon. Sharmanda bo'lgim kelmayapti. Nima? Hozir sharmanda bo'lmayapman deb o'ylab o'tiribsanmi? Qo'ni qo'shni, qarindosh urug', tanish bilish oyinga qizingiz o'tirib qolibdi deb ochiqchasiga gapirishchi? O'zingdan ham to'y qachon deb so'rashmayaptimi? Birozgina yuzingdagi dog'ni aytmasa kimdan kam joying bor, jiyan? Lekin ko'p yigitlar uchun chiroy, tashqi ko'rinish muhim. Aqlli xotinning qadriga chiroylilar bilan yashab ko'rgandan keyin tushunishadi. Bo'ldi xola, iltimos, boshqa gapirmang. Gapiraman. Gapiraveraman. Chunki jigarimsan.
opamga ham oson tutmalaring. Mahallaning yigitlari meni ko'rdim deguncha har xil gaplarni gapirib, pichirlab turishadi. Ko'rdingmi, jiyan? Ana shular uchun ham chiroyli yigitga tegib, ularni gapirmaydigan qilib qo'yishing kerak. Lekin hammasi baribir to'yda ma'lum bo'ladi-ku, xola. Aytdim-ku. Uyog'ini men bilan pochchangga qo'yib ber. Hammasi yaxshi bo'ladi, xudo xolasa. Xullas, sizga hayotimni gapirib berdim. Oddiygina mashinada tirikchilik qilaman. Nasibaga yarasha berib turibdi Xudoyim. Xudo xohlasa, ishlarim ham o'xshab qolar. Mayli, yigit kishini moli yerda deyishadi-yu. Bir kunmas, bir kun boyib qolarsiz. Yaxshi bo'lib ketadi, Xudo xohlasa. Ha. To'g'ri. Axir butun umr shunday bo'lib qolib ketmasman. To'g'ri. Oyim maqtaganlaricha bor ekansiz. Rahmat. Uf, nomcha lalayadi. Bo'shashgan yigitni o'lguday yomon ko'raman. Eh, opa, opa, siz uchun nimalarni boshimdan o'tkazyapman? Menga ma'qul keldingiz. Ha. Agar xo'p desangiz, kichikroq qilib, oddiyroq qilib to'yni uyda o'tkazsak, nima deysiz? Uyda? Ha, farqi yo'q. Bir kunlik to'y o'tadi, ketadi. Menga farq qilmaydi. Muhimi, to'ydan keyin qarz bo'lib qolmang. Shunisi muhim. Bu qiz ham chiroyli, ham aqlli ekan. Lekin nega qiz bola bo'lib turib, ajrashganga tegishga rozi bo'lyapti? Xafa bo'lmasangiz, bir savolim bor. So'rasam maylimi? Bemalol. Nega xafa bo'laman? Gapiravering. Turmushga chiqmagansiz. Menday ajrashganga tegishga rozimisiz? Obbo, domla bo'lib keting-e, rozimisiz, rozimisiz deb. Men hayotda ko'p qiyinchilik ko'rganman. Oq qorani taniydigan yigitga turmushga chiqaman deganman. Bilasizmi, hozirgi ko'p yigitlarda sabr, oila, oila muqaddas degan tushunchalar yo'q. Lekin sizda bor ekan. Chinarli, rahmat sizga. Balki ovqatlangani borarmiz. Yo'q, rahmat. Men uyga borishim kerak. Vaqt amalla mahal bo'lib qoldi. Oyim gapiradilar. Bo'lmasam oyim borib, uydagilaringiz bilan gaplashib keladilar. Nima deysiz? Men nima ham derdim. Uyimdagilar nima deyishsa shu bo'ladi-da. Umidaxon, nima qiliq bu? Nimaga biz aldadinglar? Opajon, biz sizni aldamadik. To'yga 2 kun qolganda chorasi bu lallaygan yigitga erga tegmayman deb oyoq tirab turib oldi. Uni sevgan yigiti bor ekan. Onasidan qo'rqqan uchun ayta olmagan ekan. Yaxshilab tushuntirsangiz bo'lardi-ku o'sha jiyaningizga. Xudo xola. Sizni 2 marta uylanib, ajrashgan, salkam 35 ga kirgan o'g'lingizga yoshgina qiz bola jiyanim tegarmidi? Sizni qilgan xarajatlaringizni o'yladik. O'zi qiynalib, qiynalib to'y qildingiz.
hammaga to'y deb aytib qo'ygansiz. Qarindosh urug'laringiz eshitsa, sharmanda bo'lmang deb shu ishni majbur bo'ldik qilishga. Bizga ham oson bo'lmadi. Oxiri o'ylab-o'ylab shu jiyanimni zo'rqa ko'ndirdik. Bu jiyaningiz bilan u jiyaningiz o'rtasida osmon bilan yercha farq bor-ku, xola. To'g'ri. Yulduz unchalik chiroyli qiz emas. Lekin qo'lidan kelmaydigan ishi yo'q. Chaqqon tushgan joyini gullatib yashnatadigan qiz. Qanaqa qiz bo'lsa ham, men bu bilan yashamayman. Olib keting jiyaningizni. Sanjarbek. Xudo xola. Sizlarni sharmanda bo'lmasligingiz uchun mana shu ishni qildik. Axir hammaga to'y deb ovoza berib bo'lgansizlar. Ming afsus. Ming afsus, bizni tushunmayapsizlar. Kelinglar. Bo'lmasa bunday qilamiz. Qizimiz biron oy sizlarnikida yashab tursin. Keyin kelishmadi, bir-biriga to'g'ri kelmadi deb olib ketamiz. Agar hozir olib ketadigan bo'lsak, mahalla kuy, qarindosh urug' qiz behayo chiqibdi. Kuyov haydovordi deb aytishadi-ku. Opajon, iltimos. Bu gaplarni opam ko'tara olmaydilar. Bir bechora bevani uvoliga qolmaylik. Yo'q. Mahalla kuyingiz bilan ishim yo'q. Men bu bilan yashamayman. Ketsin. Olib keting hozir. Tushundingizmi, xola? Nimadir bo'lmasidan oldin olib keting. Opajon. Jon opa, iltimos. Axir o'zingiz tushungan ayol ekansiz. Bolam. Bo'lar ish bo'ldi. Umidani gapi to'g'ri. Mayli. Bitta xonada bo'lmasa ham alohida-alohida xonada yashab turasizlar. Hozir kelinni ketqizsak bizga ham yaxshi gap bo'lmaydi-yu, bolam. Rahmat opajon. Rahmat. Boringizga shukr. Jiyan. Mana shu bir ikki oy shu ayolning xizmatini qilmasang, biz sendan rozi emasmiz. Bilmasam. Voy, xola keldi. Voy, o'tiribsizlarmi? O'tiribsiz. Salomsizlar. Keling, xola. Xo'sh. Nima bo'ldi? Oday tomon bo'ldim-ku, gapir, nima bo'ldi? Xola, gapiring. Va nihoyat o'ylaganim bo'ldi. Avvaliga kuyov rosa janjal qildi. Men bu qiz bilan uchrashuvga chiqmagan edim. U qiz boshqa edi deb rosa to'poloq qildi. Qizni olib ketinglar. Bizni aldabsizlar deb turib oldi. Xullas, hech bo'lmaganda bir oy turib tursin. Keyin to'g'ri kelmadi, biz kelisha olmadik deb olib ketamiz deb amallab ko'ndirib keldim. Lekin Xudo o'zi kechirsin u. Yulduz shu yigitga mos edi-da. Shu uchun ikkala yoshni birlashtirdik, juftlashtirdik. Opajon, mana ko'rasiz, Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi. Ha, oyi, bo'ldi, siqilmang. Charoz, hali kuyov seni topib gaplashishi mumkin. O'zingni
shartakroq tutgin, tushundingmi? Nima deyman, xola? Nima desang de. Shartakroq qizlarni ko'rib, balki opangga mehr tushib qolar. Xo'p, xola. Biror nima qilarman? Oxirigacha o'ynash kerak bo'lsa, spektaklingizni oxirigacha o'ynaymiz. Nima ham qilardik? Shu sal yuzida dog'larini hisobga olmasa, endi ozgina xunayligini hisobga olmasa, o'zi juda chaqqon qiz ekan. Qo'lini shirinligini aytmaysan bolam. Qilgan salatlarini qara. Shu qiz keldi-yu, uyimga baraka kirib keldi-da bolam. Sezyapsanmi? Muzlatkichingiz salat pishiriqlar bilan to'lib qolganiga xursand bo'lyapsizmi? Meni ko'nglimdan sezam yo'q, ona. Ha, ko'nglingni qo'tiriga jamashov. Ha, seni kiradan topadigan arzimagan pulingga mana shunaqa toparman, tutarman, qo'li shirin, tili shirin qiz kelib qolganiga xudoga shukr qilmaysan, bolam? Sizga uni topayotgan pul kerak. Menchi, uylandim, lekin xotini yo'q odamlardek bolaxonada yotib yuribman. Ha, kirib yot? Nima? Seni haydab solarmidi? Sizga ko'nglim yo'q deyapman. Tushunyapsizmi, oyi? Qilgan salatlarini, pishiriqlarini paqqos tushirib o'tiribsan-ku. Ha nima? Pishirgan narsalari yaxshi-yu, o'zi yomonmi? Assalomu alaykum. Oyijon, yaxshi o'tiribsiz. Ha, keling qizim. Och. Turing. Keling qizim. O'zingiz ham nonushta qilmadingiz qizim, choy ichamiz. Mana. Keling oyijon. Oling qizim, mana choydan quyib iching. Mana. Voy qizim, salatlaringiz bir ham shirin bo'pti-ye. Qo'lingiz dard ko'rmasin qizim. Oling o'zingiz ham oling. Choyingiz bormi oyijon? Ha, bor, bor, bor. Osh bo'lsin oyijon. Oyijon, sizdan bir narsa so'ramoqchi edim. Ha, bemalol qizim, so'rang. Oyijon, toki uyga ketgunimcha, maylimi, oshxonangizda masalliqlar tayyorlasam. Meni bozorda salat sotadigan tochkam bor. Unga arenda to'layman. Yaxshi pul qoladi, oyijon. Uyda o'tirganimdan ko'ra ishlaganim yaxshi-ku. Qolaversa juda ham yaxshi pul qoladi. Oyijon, faqat Sanjar akani puliga qarab o'tirmaymiz-ku. Voy, qizim, ha nimaga so'raysiz? Ha bu uy sizning ham uyingiz. Ha bemalol tayyorlang. Voy. O'g'limni o'ylabsiz qizim, baraka toping. Ha nima kerak bo'lsa, bemalol so'ramasdan ishlataveraman qizim. Keyin to'rchilarga to'rt pishirib tarqatardim. Shuni puliga un, shakar olib kelsam, jahlingiz chiqmaydi, moyjon. Voy. Ha pishiriqlaringizni tatib ko'radiganim men bo'lsam, roziman-da qizim, bemalol. Albatta, oyjon. Sizdan o'tsa keyin sotuvga chiqadi. Ha, yaxshi qizim. Oling, oling, choydan iching. Oling. Oyjon, ozroq yig'ib qo'ygan pullarim bor edi. O'sha pulimga ozroq qo'shib, o'g'lingizga mashina olsak, nima deysiz? Ularni eski mashinasida esa bozorligimni qilib yurardim. Qizman, ahmoq o'g'lim, sizni mensimay oldingizga kirmay yursa ham siz bu ahmoqqa shularni ravo ko'ryapsizmi qizim? Mayli oyijon, axir boshqa oilam bo'lmasa, bir ikki oy bo'lsa ham oila baxtini siz tufayli his qilib yashayapman-ku. Menga shuni o'zi yetadi. Allohim,
qanday farishta ya. Haydalay, haydalay deb turgan uyiga oilasiga shuncha mehr qo'ysa ya. 2 yil yashagan kelinim bir dona gugurt cho'pini ham olib kelmagan deya. Oyjon, choydan oling. Sanjar aka. Uyizga kelganimga ham salkam 2 oy bo'lyapti. Yaqinda kelishuvimiz tugaydi. Men ham ketaman. Mana bu esa sizga mendan kichkinagina sovg'a. Nimaga? Seni qaytayotganimga sovg'a beryapsan? Yo'q, u uchun emas. Siz meni shonimni saqlab qoldingiz. Agar o'sha kuni meni haydab yuborganingizda meni nomim yomonga chiqardi. Endi esa qaytib borsam, ha, ajrashibdi deyishadi. Mana buni oling. Meni eslab yurarsiz. Ketgunimcha eski mashinangizda bozorga salatlarimni tashib turaman, xo'pmi? Ona qizim, ilohim baraka toping. Siz o'g'limni siylabsiz. Sizni Alloh siylasin. Yulduz. To'xta. Labbay Sanjar aka. O'zim ko'tarishib o'raman. Ayol kishiga og'irlik qiladi. Yo, rahmat. O'zim ko'tarib o'rganganman. Qolaversa, hozir yordam bersangiz, o'rganib qolishim mumkin. Axir bir haftadan keyin ketaman-ku. Mayli. O'g'lim. Insonning yuzida dog'i bo'lsa ham, ko'nglida dog'i bo'lmasin. O'sha chiroyli xotining seni umuman mensimasdi. Na yishing bilan, na kiyiming bilan ishi bo'lmasdi. Janjal chiqmasin deb sendan yashirib hammasini o'zim qilardim. Lekin o'sha oyim tiling baribir seni tashab ketdi-ku. Yulduz bo'lsa shu 2 oy ichida seni nimani yaxshi ko'rasan, qaysi taomni yaxshi ko'rasan, qaysi rangni yaxshi ko'rasan, hammasini bilib sekin-sekin shkafinga yangi kiyimlarni dazmollab osib qo'yardi. Sen bo'lsa bilmasdan har kuni indamasdan kiyib ketarding. O'zini mensimasang-da, uni pishirgan taomlarini mazza qilib yeysan-ku. Ertaga ketsa, seni holing nima kechadi, bolam? Nahotki uni yo'qotishdan qo'rqmayapsanmi? Ertaga Yulduz uyiga ketadi. Lekin negadir qalbim undan ayrilishni xohlamayapti. Ammo buni o'zim tan olgim kelmayapti. Unga bo'lgan nafratim allaqachon muhabbatga aylanib bo'lgan u lekin qaysar g'ururim buni tan olgisi kelmayapti. Uni ertaga qo'yib yuborsam, boshqa hech qachon baxtimni topa olmayman. Qiziq. Borgan sari uni yuzdagi dog'lari ham ko'zimga ko'rinmay ketyapti. Balki baxtiyor yurganiga go'zallashib ketyaptimikan. Bo'ldimi? Oxirgi narsalaring shumi? Bo'ldi xolajon. Mashinaga o'tib chiq.
Xudo xola. Sizni aldaganimiz uchun kechiring. Rahmat. Qizimizni shonini saqlab ma'lum vaqt uyingizdan haydamadingiz. Oyjon, bergan osh tuzingizga rozi bo'ling. Sizni juda ham yaxshi ko'rib qoldim. Mayli, men har zamon kelib sizni ko'rib ketsam. Men ham sizga o'rganib qolgandim. Nahot meni tashlab ketasiz, qizim. Ketmang, qizim. Meni tashla. Shuncha vaqt o'g'lingiz sal bo'lsa ham yoqtib qolarmikan deb umid bilan yashadim. Ammo orzuyim ushalmadi. Yulduz, tura qol. Mashina ham poylab qoldi. Endi ketishimiz kerak. Ming afsus, shu xonadonda baxtli bo'lasan deb olib kelgan edik. Xudo xola, bizni kechiring. Tinchlikmi, oyi? Nima gap? Bolam, kelinim olib ketishmoqchi. Qayoqqa olib ketishadi? Yulduz, hech qayoqqa ketmaysan. Meni qo'yadigan xotinim yo'q. Xonadondan nimadir olib ketmoqchi bo'lsalaring, mana, mashinani olib ketinglar. Xotinim hech qayoqqa ketmaydi. Voy! Voy! Qizim, bahona. Qizim. Voy! Bir yig'ilib qopmizda. Endi sizni qo'lingizdan oshaymiz. Endi sizni qo'lingizdan haqiqiy to'y oshini yeymiz. Boring qizim, oshga harakat qiling. Voy, yuzlar. Oyijon. O'g'lingiz sal bo'lsa, bir sir bo'ladi. Opajon, baxtli bo'ling.